tinchlik sizlar bo'lsanglar, mana mansub bu kecha sizlar uxlanglar, tilga kirmas tinchlik sizlar bo'lsanglar, yıldız bulup çiçilayman sizlar uxmanglar, gül bilen tang ichilayman sizlar buranlar, bana o'xshash yurib tursin mening uyimda, yaproqlarga singib ketsin mening.
Ben dedim ki sana, biz müşahede kıldığın bolsak, beyip gitmiyoruz. Tas kaldın, çandırıp koy onu. Ben çandırıp koyduğum adamım ben. Lekin, yere saçma, bir ravur saptık buldu yani. Toxta. Ben dedim ki sana, mergisine kardeşi yüzmeyi ben. Tamam tutal. Tamam tutal. Sen, bana bir ne? Ne su kattı bu? O qaytib kepti. Qaytib kepti? Kim qaytib kepti? Nima bu Aqtulka? Mening azroq jiddiy ishim chiqib qolsa, uyga mening evagida. Uyda ko'rishadi, ma'qul xo'sh. Gapim u chiqlan, men gap bu. Ey! Kim u? Rastlı qaytib kepti-da. Bu ketgil nechilik oldu ya? 2 yil oldimi, 3 yil oldimi? 2 yil 3 oy 14 kun. Men texon o'ldimi ketibman. Gapmi qilmay yo'qolib ketib, yana tuyuqsiz paydo bo'lib qoldi bu. Bizni pul so'rag'il kelmaganda bu. Ish qilib, menda pul yo'q. Bo'ldi. Chiqib ol, uni izlab boqaylik. Nima kapsada? Ishkiliya qandaroq? Yaxshi emas. Sen qarsam bu xil yaxshi qilib tursa, ro'y kayfiyatlaring bek yaxshi. Sancho, yana yunish qatamsa, yana imtihon bermasa? Albatta. Men yuqori ma'lumotli oliy maktablarga imtihon berib, o'zimni insonlar tadqiqotiga bir to'kpam qo'shmoqchi. Voy bo'ldi qilay. Sen imtihon bersam o'tamaysan. Sen qara bir aldamchi. Sen kim balang olib qolsa, sening balang aldamchi bo'lading. Sening balangning balasi aldamchi bo'lading. Aldamchilik degan mening qo'shimcha kasbim. Mening orzuyim bo'lsa bir tadqiqotchi bo'lish. O'zimni azaldan bir ziyoli deb o'ylayman. Ziyoli. Ming ichilik aldamchisan. Ha. Ya bo'ldi, buni deyishyapmaylar. Sancho 2 yilning yaqin harakatdan tuysiz yo'qib ketding-ku, turma kirib ketmagansan? Ha? Rostmi? Yolg'on. Sizlar uning Rossiya yolg'on gap qilayotganini bilmay qolamsizlar. Amaliyot bo'lish kerak, boshqa ketmadim. Yana shaharda. Damalay deb o'ylagandim. Lekin yaqinda yana bir aylan ko'zamchilik qilib qoldi. Yo'q, sizlarni qaytadan yig'ib bir meydan o'yin o'ynaylarmikin deb o'yladim. Sen ketma deb ketsa. Bir ish qilma deb qilsa, bir necha bosh rasmiyat qo'ysang biz kelamiz. Bek jalb qilish kuching vojibmi lekin seniki. Quruq gapni oz qil. Zot qilamsizlar, qilmamsizlar. Bu mening eng oxir xato qilishim. Mush xatodan keyin qo'l uzma. Semiz paxlanjimi? Qanchalik semiz? Bu muhim emas. Eng muhimi boshda bir turg'ay topamda qandoq? Menikiga boraylik. Xeyli qadam kepsizlar, o'tiringlar, qizlarlar, o'zinglarni uyda kimmi? O'tiringlar. Yo sen. Ha? Bular uyat to'nislanmaydi. Ha, chatoq, qaymanglar, turinglar. Hammanglar. Asmanda turma. Ya, mana somkam batman. Xayr xo'sh.
Bu qitirib nishonimiz. Uning ismi Arpad. Bir belgilarni ochdi. Uning shikoyatligi bor. Birinchidan, paychik o'ynashni yaxshi ko'rdi. Ikkinchidan, qizlarga biroq. Nurg'ulon qizlarni vaqtiga o'tirib qo'ygan. Shunga bu qatdan bizning kirish nuqtamiz 3 nuqta. Paychiki. Yemchik. Shamsiya. Yana mamma? Әмсіменма? Ya meningga bek bağım baqıra. Ma tükünü gördünmü? Bu uğavalla bunda tükü var, uğavallık amrak emasdi. Chacha. O'zingiz yolg'iz o'ynatamsiz? Yo'qay, do'stlarimni saqlayaptilar. Mening ismim Arpad bo'ldi, Mishani xo'jayini. Mening ismim Güzel. Chiroylisan. Rahmat. Misha sizniki ekanda? Ha, meniki. Uni siz bilyard o'ynashga bak usta bo'layman. Bo'p qoldi, boshqalarga qaraganda azroq qilaman. Uyganingiz bormi? Babayingiz qarasa harakatlaringiz joyida emas. Uyit qo'yay degan. Bek ilginç etmez. Sen de özünüz götürme. İştama. Gelinizsin sen de işe gerek. Doğru. Ne oldu sen küçük yok mu? Karan ha? Ay saat neçe oldu? Saat 2'de iş yaptı. Benim payçikim. Sizin ya kompüter var mı yok mu? Ha, bende kompüter var. Acayip yaxşı oldu. Ben işini tuttum. Elbette buldu. Ben hemen siz ne yaparım? Ah, bakla. Ne kompüter? Rahmet de. Ha, resmiydi. Oy. Siz mi adet payçik oynamsınız? Ha, işçim pişip kalsa ançı mınça oynap koyma. Siz kaysını aldınız? Ben Baxit büyüsünkini ağam akıdım. Qarab bakaya. Ösüptü. Acayip yaxşı. Vay. Ha, Ali aka yaxşı mı qandavağınız? Ha, hazır kördüm. Ha, örləpdi. Hey, aka pek oldu. Bak qatıskensiz cümosuz. Maqul aka, maqul. Rahmat. Aras aka pulni ma akapiramsiz? Aka unda qilsam sattumam sizni atayin akkal desam. Maqul. Maqul aka. Unda men hozir turayotgan o'rnini avatib beray, ya? Maqul aka, satirib ko'rishdi. Xo'sh. Mübarek olsun. Tayininiz yaxşı keldi sizni? Ay, nim talay deysiz? Mende o TL yok. Ha, nimmasım şu tüven qarab mağdı? Siz desamchu, ba'zi chog'i talaydim kerak, odamni to'g'ri tanlashingiz kerak. Adam tanlash kerak? Ha? Bu nima degani emas? Hech nima. Alika? Rahmat aka, bek avor qilyaptim. Ya, hech qisi yo'q. Men menga yo'ladim unda olsa. Ma'qul aka. Ma'qul, xo'sh. Arafat, men do'stlarim bilan ko'rishgan deyishib qo'yib kelman, shu menga beray, ya? Ha, güzel. Yak kim ha? Yak o'tirgan yoqqa. Kim bo'ldi? Kim o? Uma mening bir do'stim. Sizga desamchu, bu paychikini ash do'stim appayin. U ishki xabarlarning hammani biladi. Rasmoy ağamı. Chaqchaq qo'ydim. Menga beray, ya? To'xtab turing. Bunda qilsangiz qamlashmaydi. Nimdimga bilan do'st bo'lib qoldik-ku. Bildigan xabarlaringizni azroq deb bering.
Sizning yüzünüzü qıtlab beray, ya. O dostumchu ishki xabarlarni hamma biladi danga. Pay chekilish uchun pulni unaga bersakli bo'ldi. U o'zi oladi. Anikin pay chiqqandan keyin faqat 20% choy pul oldi. Qolgan payni hammasi bizning degan gap. Agar o'ynamoqchi bo'lsangiz, ashta ustimizdan. Bu bo'ldigan ishga. Lekin siz uning o'yini nerligini uqamsiz? Uyi? Ha, uyi. Men uning pul bergandan keyin men ansirayman-da. Men sizdan qaytib ketib qolsam, menga tepishqim o'ng'ay bo'ldi emasmi? To'g'ri deysiz. Men so'rab beray, uyini, ya. Ha, bo'ldi. Xabarini bering, ha? Bo'ldi. Ma'qul. Tushundim. Bo'ldi. Bu panza deb emaskan. Uyimni ko'raman debdi. Yaxshimisiz? Hamma uyingizning suv soatini tekshiruv deb kirgan. Ha, bo'ldi. Uyingizning suv soatida masala bor ekan. Men sizga munosabat xodimlarini o'qishib beray, andan keyin vaqtida o'ngishtiring buni. Menga telefon nomeringiz bilan ismingizni bir yozib bersangiz bo'pti. Ha, bo'ldi. Mo'minjoblik. Mishma? Ha. Voy. Yaxshimisiz? Siz Odiljon bo'lamsiz? Ha, men shu. Biz televiziya stansiyasidan biz bu sandiki Cho'lponlar 100 programmasida Mo'minjon Abdikim taklif qildik. Siz naq bizning tayinlik mehmon bo'lib tanlandingiz. Voy, rasma? Albatta ras. Lekin azroq bir masala bor. Siz hozirning o'zida bizning televiziya stansiyasiga kelib bir material to'ldirasiz bo'ldi. Voy, bo'ldi. Undan sonra hazırlan barayman, ha? Ne hazır to'g'ri. Buldu sizni saqlaymiz hamsa, ha? Xayr xo'sh. Kallang bek ishlaydi lekin. Qaytdik. Oxir Mo'minjon akamdan ko'rishim o'tmam. Kesbi kesel. Mardan, sen hazır degan aldamchi.
O'g'ri emas. Ya sen nima kelding hamda? Men sizlarni nima ish qilib qolganimni uqman. Sizlar aldamchilik qilasizlar. Shundan nima bo'pti? Sen nima qilmoqchi? Men sizlar qo'shilmoqchi. Sizlar aldamchi, menmi aldamchi. Yeni gap, mening xil tajribam bor. Agar men sizlarga qo'shilsam, oltin o'ziga yoqut ko'z qo'shilgandek ish bo'ldi. Biroq biz seni tunimaymiz. Lekin men sizlarni tunayman. 4 yilning oldida bir guruh tuyuqsizlik paydo bo'lgan. Bular yuvosh odamlarni aldamaydi, yaxshi odamlarni aldamaydi. Faqat aldamchilarni aldaydi. Yeni gap nurg'unlagan koni aldamchilar bir bilan tekisni yegan. Ular shu vaqtlarning o'zida bu soatdagi eng yomonlari deb atalgan. Ularning nereden kelganligini hech kim uqmaydi. Faqat bilgili bo'ldig'ini, bular boshlig'ini bir oqchashliq biraylan. Ular uni oq tulka deb ataydi. Nima degan ma'tosim bu? Xatolashmasam o guruhga sizlar shu deyman. Hali jiq narsan debsa, lekin bu ishlarni azroq izlasam topqil bo'lgan ishlar. Haq bilmaydigan shayni boshqa ishlarni bilamsan? Sening isming Mahmud. Amerika Harvard universitetininki psixikashunoslik kasbini bitirgan. Sizlarning jamiyatinglarninki bir g'ayriy ersiyat kasli bor. Yosh cho'ngaygan sari aqli ixtiyori bag'an sari eshib bordi, lekin baldurda qilib ketadi. Shunlashqa chosh og'rib ketadi. Dadangninki bu kasli yo'q, lekin bu ersiyat kasali senda bor. Dadangni tekshirib bo'lding taxi. Bulam emas, dadangning ismi Mo'ydin. U noyatli yosh bir savdogar. 5 yilning oldida u oldinib ketib barliq mol dunyosini aylagan, ondan o'zini o'tirib olgan. Bu ishdan keyin sen maktabdan chekinib chiqib qaytib kelib, bu aldamchilar guruhining o'zini tashkillagan. Shu vaqtlarning o'zida sizlar xeyli yuz tepib atqandinglar, lekin 2 yilning oldida sizlar tuyuqsizlar yo'qolib ketdinglar. Hali yiqishni bilgansan. Bularni nerdan tekshirding? Bularni sen so'ramagan. Qanda? Men bularni ekanman. Hasal? Ötek ovurup, muş hasal üçün mü? Bunun qimmatini ishga adam bildi. Təvərrük bahadır qüvvət əsərləri. Alika yaxshi bo'lib. Yaxshi maktab yaxshi. Kiram. Tursak oturunlar. Alika tanıştırıp qo'yay. Bu mening do'stim Arpat. İsmim Arpat bo'ldi aka. Moy yama emas-ku. Haqay. Bu balduroq og'am bir kichik uyimdi. Mayil sal cho'ngroq qilib olmoqchi deb o'tadim. Hamsa men gapni aniq daviray. Güzeldan olsam pul topadan xili ipim bor aka. Shu samdan bilib pul topay degandim. Bu oson ish. Qoidalarni bildigansan? Bilmam aka. Depadi. Bana sen resmi solsa. Men sana payçı gapirman. Paydası chiqqandan keyin payçı sotamiz. Chiqqan paydan men 20% çay pul olib olman. Amsi bu oldigan qancha kun ketadi? Qisqa muddatlikni olsak, bir kun, ben ko'p kelsa 2 kun. Ziyon chiqasiz-ku. Unda qilmaydi. Mango dedi, bu ishda xili xabarim borki, lekin masalanki ziyon chiqib ketib qolsa. Sen güzeldan so'rab baq. Ben onun epeyli qanchalik bo'ldi. Biroq da ziyon chiqib ketibdi. Ya, chiqib baxmagan. Bo'pti. Alay, unda spaga aka. Vaqtdan men qo'ydim. Mumkin. Güzel do'stingiz qaydinda bilamiz va mening bu yerim eng oz degan 10 ming qo'y. Ya, aka, men güzel degan.
Lekin birinchi qitim emasmi? Sen bexatar bo'lsin. Ha, manda olsun aka. Endi iPad'ni tunca qitim maaşını qil. Şey emasmi? Shuningga siz mening yuzimda bir qitim bo'pti debdingiz. Men boshlagan vaqtim işte men ko'yladim, ag'a aka. iPad. Ha, shu aka. Bo'pti. Mush birlik ata. Mana qilayli. Men sana qaysi payda olanligimni oldin deb beray. Bana deb bersang, o'zimdan berib evilishdan ensirmamsa? Yo'q. Sen bitnamaysan. Çünkü sen bana işlenmeysen. Ben sana özlemli işlendirişim gerek. Əyətdə Ahmet quruluşu çoxum üsüdür. Bu sana saxlab dur. Nemişqa? Nemişqa? Sen Nemişqaның maqul oldun deyme. O Ahmet quruluşunun payı çek ösmeye qasqanda qılmaz. Arpad nəhayət gumanxor bir adam. Biz onu özümüzü to'liq işlendirishimiz gerek. Şoň əyət Ahmet quruluşu çoxum öliş gerek. Kompüterinde payçık dalib atdı deymi? Tushundim. Sen meni paychek detalning programmasi o'zgart demoqchimi? Lekin men o'zimning kompyuterninkini o'zgarta olmayman-da. Bu oson. Arpadning kompyuterini ishlatkisiz qilsak bo'lmadimi? Tushundim. Voy, keldingizmi? Keldim. Ho, turgan bek chiroyli qo. Men qachon chiroyli emasdim. Ham siz kimdan chiroyli? Hay, ko'zingizning atrofida qardab ketdi-ku. Nima bo'ldi? Voymish paychakni deb bo'lmamdi. Jiddiylik uxlamay kecha hech ko'rmadim. Voy. Soat qarab beqman necha oldi? 7:da 15 o'tibdi. Hay, unda az qarab baxmamdi. Boshlagan vaqt bo'ldi. Chiqib bo'ldi ne Hozirroq kelsangiz-chi. Nima bo'ldi ma'lumda? Voy, buzilib berdi qo'yamdi ma'vu, ishki tashlarligida. Ya makli, bir sekunda bo'ngshar ham ana. Hay, bo'lmas mening kompyuterimni ishlataylik. Menda bor. Siz akagami? Ha, akagam. Bo'lgan bo'lsa. Bo'lon. Anim bo'z og'achman. Ha. Xotirjam bo'ling. Voy, qaldirab ketdingiz. Ahmet qurilishi o'rlabdi-ku, qarang. Hey, ma Alining qo'lda xili ishkilga. Ha, shu men sizga dedim, xotirjam bo'ling. Sen bek ansirab ketdingiz-ku. Hay, burroq qilgan bo'lsam, men pulim yetgan bo'lsa chiqroq olib qo'yaykanman to'q. İşte qilmasam-chu, Alikamdek bir yilni ichida nechta o'ylab bo'ldim. Haris güzel. Sizga bir gap aytdi. Tamam. Kech tomoqni bilyaptingmi? O'lish baqaya. Alika? Voy! Alika, yaxshidimi aka? Ama bek yomon kelsajmi? Degan boshqa ishda kelib ketdimmi? Voy, men ketavermayman. Voy, başta ufmay qaptimi? Unutib ketyapti bu ishlarni. Şimdi quytayman boshqa. Rasmiyan mung qo'y. Choy pulim chiqaraversam, paydan 300 qo'y qoldi. Men 300 qo'y. Güzel. Sizin 3500 qo'y. Sani bilan. Rahmat aka, voy bo'ldi, sanmasam bo'ldi. Sizga ishonmaydigan ish bo'lmasa ya. Haris aka, keyin qatim paychikning vaqti qachon? Taxminan o'gilik to'g'ri kelib qolarmikin? O'ginlikka. Manda olsun aka. Menchu bu pulni sizning qo'lingizga tutqizay. Dasmayam bo'lib qolsin. Qanday? Yana salamsiz bo'da? Ha. Abbasizchu? Voy, Alika, salom aka. Men qo'y. Vaqitim bor-ku. Olmansanmi? Yo. Hay, kim o'tira? Onu ming salsang, mening hisoblashim xato bo'lmasa, sana 4000 qo'y berdim. Agar rost ashuna qilib qolsak, san ayrim bir ko'nglim bor. Alika,
Yaman tasdiqdan bağlı men siz maqtı. Kim o mal? Maqtı men yerden qımsız olmaydı qıram. Maqtı mende pul var. 600 koydum ha. Tutturun ha. 600 kira vermezke. Ha, biz telefon Oldu. Bolda ka. Maqul aka, xo'sh. Mal Sarangul kim mal? Oydan men bilmedim. Sen neymiş qilmoqchi? Masla qo'shilmoqchi. Qanda? Martim lamdika. Pul qanday oldi ya? Oyyu. Qanara. Ukama 4000 koy paydalma deb qo'shib yuraydi o'qtan. Qanda? Kedingmi? Emis men o'taklar. İlyar. Nimda ishi chiqmag'ini o'zing yaqla. Yası. Sen ayaqsız ketdin. Biz burunu tatib tötdük. Hozirmi töt. Seni biz qo'shamaymiz. Uğur ras. Lekin bu 4 degan nimga satsan bu? 5. Nima degan güzel. Bir qo'l jini 5 barmoq qo'y. Agar masla qo'shilsam, xuddi 5 barmoqdek mukammal bo'lmas. Sen o'zingning odamlash texnikasini yaxshi deb o'ylamsan? Albatta. Undasa men bir o'ynayapsan. Chiqata yo'q. O'yinning qaysi saat oson? Fikrimiz qilishimizda o'yin haq qilamiz. Kim qarshi tarafni qo'lda ko'nkini aldab qulog'iga ketadi, shurt qamdi. Bo'l chata yo'q. Agar men olsam-chi? Sen olsang, biz qo'shilsang bo'ldi. Lekin uttiraversan, bundan keyin ko'zim ko'rinmaysan. Ma'qul. Qaysini? Qaysi oson? 10 ko'y naq pulni elib 90 gradus yuzini qishida yuzini chaplab ko'z tutib tursan. Yo'q. 90 gradus. O'qilib. Tikka maqbay. Qilib qo'yadi. Tushunarmi? Asamika. Osanka. Rahmat. Saftarim. Ma'lum. Xo! Men fursat berishimiz aslagim fursat yo'q. Hammamiz taqdim ishimiz. Qarab turish. Sen aldandın. Nima? Kim izleyesizler? Sen dedim. Lavağı aldamçı. Sen başta bilemdin. Manım kapılsa. Azırağı bu işine. Yine oңuşulu oldu. Adam demiş ki aldığımda bilemsen. Aş gözlükten. Sen demiş kaldığında aş gözlükten. Bu aldamcıların ama okşaş bir acizlik var. Ulamı aş göz. Şunun aşkı biz okşaş usuller ulanı baklaşımız gerek. Hazır bizge paydalık yaş, biz ulanın aldamcılığını bilimiz. Lekin biz ulanınki aldamcılığını bildiğimizde ula bilmeydi. Quruq gapni menga oz qilib gapni aniq de. Sen baba telefon chiqar. Chiqar. Kelib Alikan telefon qilsa. Men 10 ming ko'y emas, 20 ming ko'y mablag' soldigan bo'ldim-da. Ular bu gapni anglagandan keyin xo'shal qulog'iga keldi. Biz andirmishaga odamdan tayyor qo'yamiz. Ular kelgan amon naql tutamiz. Sen uzadimi o'ta qiltaqkansan, ha? Digna, nima maqsading bor? Ikki. Birisi pul tepish, yana birisi ochiqni chiqarish. Sen ish tugagandan keyin menga 2 ming ko'y choy pulasan oldi. 2 ming? 2 ming? Chaqchaqatamsan? Sen men uchun bor, 500 ga yaraysan. 500? Ey! Men senga 10 ming ko'y pulni qaytib akab berma. 500 kelsen keldim. Bunun gözümde yok. Mayli. 500 olsun 500. Nima qarab tursan? Telefon qilmamsan?
Alika. Ana gapda. Qarasam bu pul topadigan xili yaxshi ishga. Men yana 20 mingni qatay degan. Qachon kelib pulni ketsa? U yana mandasini silay dedi. Chiqtaq chiqmasa? Bexatarlik uchun. Nima? Shpin parangni shayli. Sen kelib pulni akasangni bo'lmadimi? To'g'ri tushunmsan olmaydi. Men noyat oldirash. Shunga men cho'qim seni 20 ming kun tayyor qila olishing kafolat qilgandan keyin anadagi qishing bora olayman. To'g'ri. Bo'lmasa ikkimizni vaqtdan sirab bo'ldi-da. Sen ma'qul. Pulni ko'rsang bo'ldi. Men pulni tayyor qilib, sana shpin yo'lay. Ular degan aldamchi. İşte nayt inchki qildi. 20 ming ko'yni go'zal qilganmi, bir jat yaxshi bo'ldi. Bundan olgani biz asal ularga to'zoq tuzab qamoqqa olaymiz. 20 ming ko'y pul tayyor. Qachon kelib ketsa? Qo'yatug'a. Ko'zimda. Voy. Shpin uzvatdingmi? Signal yaxshi emasmidi? Pulnimi ko'rding? Mush pulni qo'yma. Bo'ldi, tushundim. Kelib ketamsa? Tushdanki mening ishim bor. Kelishdimi ishim bor. Sen eng yaxshi hozirlik ila. Men seni saqlab turay, ya. Bo'ldi amsa. Valla şaştırınlar ha? Eli beliqtimiz qamoq chiqdi. Men fursat berishimiz aslan fursat yo'q. Hammamiz ham turishimiz. Hey. Sen rast bizga shunday qo'shilganmi? Undaq o'zini iqtidorini bizga isbotlabdi. Sen aldanding ya. Nima? Hozirroq bu ishni men o'ngishli bo'ldi. Ma'qul. Qanda vaqtimga ma'ashangansizlar? Yakubamiz Yasinni sepimiz qatib olaylik-chi. Demgan bilan uning xil iqtidori bor. Menga qarshi turmayman. Lekin shu yinkaga adam pulni cho'qim azilish kerak. Ey. Sen nimachi? Sizlar yinkagadan bozaqmoqchimi? Qanday nimasizlar, ey? Qaraganda ba'zilar bizni raqib deb o'ylayapti-da. Raqib? Nima raqib? Buni qachon kim chapildi deb o'qmayman. Nimdan gap bu? Ularning ismi Xameleon. Yaqin 2 yildan buyon paydo bo'lib qolgan eng chong aldamchilik tashkiloti. Ularning hajmi bek chong. Eng muhimi, ular o'z maqsadiga yetish uchun har qanday vosita qo'llanishni yo'maydi. Biz shu ularni ko'ziga chiliqib qopdik. Ko'ziga chiliqib qopdik? Bu aybi qilganmi yoki popoz qilganmi? Asosiy maqsad Mahmud. Mahmudning bu soat xil nomi bor. Bu 2 yil yo'qolib ketib to'yqisiz paydo bo'lib qolgandan keyin bular xudiksirab qolgan gap. Boshqa cho'ng ish yo'q. Hammamiz o'zimizning yo'lga maqsad bilaverdi. Ularga qarimiz bo'lsin. Rostda Loga.
O qaytib kelibdi. Biz onu göz quloq bo'lib qo'yamdik qandoq? Bo'ldi. Tilga og'uchilik yo'q kishilar. Sen ularni kallangdan chiqarib et. Çoğum degan. Ko'nglingda raqobatching bo'lmasa-la, hech kim seni raqobatching bo'lolmaydi. Naqmasan tarqalgandan keyin nima ish qilmoqchi? Nima? Tarqil emas. To'g'ri. Mahmud mushishdan keyin qo'l uzma degan. Endi sening hamdan jig'ib akab chiqsilish uchun shundaroq banadimni topmasam bo'lmas. Sening banalaring.人民警察提醒您，谎称自己有股票内幕是骗子常用的手段，请您不要轻信这种谎言。 Xameleon her shanba X-Studio saloni, ko'znakap detali va boshqa nopuzliq faraqlar tarqatildi. Bizni izchil qo'llab kelayotgan hamda biz bilmaydigan, lekin asarlarimizni hamdardlab kelayotgan salonlarimizga ko'p rahmat aytamiz. Har qanday salon bizdan beso'roq o'z oldiga tarqasi bo'ldi. Hamda ko'rmalarimizni bizni qo'llab asarlarimizni tarqatib qo'yishni umid qilamiz. Chunki sizlarning qo'llashinglar biz uchun texnik yaxshi ijod qilishga ma'naviy kuch bo'ldi.